Jinsiy yaqinlik odoblari. Sir emas, Alloh taolo insonni yaratganda xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, jinsiy tuyg'u va ehtiyoj bilan qo'shib yaratgandir. O'sha xohish ehtiyojni esa nikoh yo'li bilan qondirish kerak. Shuning uchun ham shariatga nikoh kiritilgan. Chunki faqat nikoh orqaligina har bir insonda mavjud o'sha jinsiy ehtiyojni halol pok ravishda qondirish mumkin. Bu o'ta nozik va hissiyotli amaliyotni ham o'ziga yarasha odoblari, madaniyati bor. Ming afsuslar bo'lsinkim, ushbu o'ta muhim odob ham musulmonlar orasida unutilib, xuddi yuqorida ta'kidlangan boshqa holatlardagi kabi o'zga xalqlarning qo'shtirnoq ichidagi odobi, ya'ni odobsizligi kirib kelmoqda. Ularning fahsh filmlari, nashriyotlari, qo'llanmalari qo'shtirnoq ichidagi odob o'rgatadigan manbaga aylanib bormoqda. Buni bizning xalqaro ma'lumotlar tarmog'idagi sahifamizga kelayotgan savollardan tushunib olish mumkin. Erkak va ayollar ko'pincha unday qilsa bo'ladimi, bunday qilsa bo'ladimi deya mazkur boshqa madaniyatning taqdim qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi odoblari haqida so'raydilar. Buning bosh sababi boshqa madaniyatning kishilarimizga ta'siri bo'lsa, undan kam bo'lmaydigan yana bir sabab ham mavjud. U ham bo'lsa, bu narsalarni kishilarga o'z madaniyatimiz asosida taqdim qilinmayotganidir. Bu gapning dalili sifatida ham xalqaro ma'lumotlar tarmog'idagi sahifamizga murojaat qilamiz. Bu yerda yillardan buyon uning eng ko'p o'qilgan maqolalar bo'limida birinchi o'rinni "Jinsiy aloqalar odobi" nomli maqola egallab turibdi. Islom madaniyatida jinsiy aloqa o'ta shaxsiy va nozik ish bo'lganligidan bu narsa o'ziga xos odob bilan muolaja qilinadi. U haqdagi gaplar ko'z-ko'z qilinmaydi. Hammaning qulog'ini qizitilmaydi. Noo'rin ravishda kishilarning xayoli buzilmaydi, gunohga chaqirilmaydi. Ushbu yuksak odob barcha holatlarda o'z o'rnini topgan bo'ladi. Hattoki ota-onaning yotog'i bolalarga namoyon bo'lishining ham oldi olinadi. U iloji boricha ko'zdan chetroqqa qilinadi. Avvallari to'shak har kuni solib, har kuni yig'iladigan davrlarda ham avval ota-ona o'z yotog'ini yig'ib olib, keyin bolalarini uyg'otganlar. Xuddi shu qoidaga boshqa holatlarda ham amal qilingan. Jinsiy yaqinlik odobi Qur'oni Karimda zikr qilingan odoblardandir. Mana shu omilning o'zi ham bu boradagi odoblarga qanchalik katta ahamiyat berilganini ko'rsatadi. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Ayollaringiz ekinzorlaringizdir. Bas ekinzorlaringizga xohlagan tomoningizdan keling. O'zingiz uchun yaxshilik taqdim qiling va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, albatta unga ro'baro keluvchisiz. Mo'minlarga xushxabar ber. Er-xotin orasidagi hassos va nozik aloqa Qur'oni Karim oyatlaridagi o'ziga xos odob va uslub bilan tasvirlanadi. Avvalgi oyatlardan birida er-xotinni bir-biriga nisbatan kiyim, libos deb ta'rif qilingan edi. Bu oyatda esa ayollar ekinzorga o'xshatilyapti. Ekinzorga urug' tashlansa hosil unib chiqqanidek, ayolga erkakdan tushgan urug'likdan farzand unib chiqishiga ishora qilib, ayollaringiz ekinzorlaringizdir deyilmoqda. Modomiki ular sizni ekinzoringiz ekanlar, bas ekinzoringizga xohlagan tomoningizdan keling. Ya'ni xohlagan vaqtingizda, xohlagan holatingizda jinsiy aloqa, yaqinlik qiling. Ayni chog'da maqsad, ko'zlangan g'oya esingizdan chiqmasin. O'zingiz uchun yaxshilik taqdim qiling. Allohdan qo'rqish, unga taqvo qilish yodingizdan ko'tarilmasin. Va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, albatta unga ro'baro keluvchisiz. Demak, ehtiyot va hushyor bo'lish kerak. Oyatning oxirida esa Allohga ro'baro kelganda mo'minlarga yaxshilik bo'lishini ta'kidlab, mo'minlarga xushxabar ber deyilyapti. عن جابر رضي الله عنه قال: كانت اليهود تقول: إذا أتى الرجل امرأته من دبرها في قبلها كان الولد أحول، فنزلت: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. رواه الأربعة. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Yahudiylar agar erkak xotiniga orqa tomonidan oldiga yaqinlik qilsa, bola g'iday bo'ladi der edilar. Shunda ayollaringiz ekinzorlaringizdir. Bas ekinzorlaringizga xohlagan tomoningizdan keling oyati nozil bo'ldi. To'rtovlari rivoyat qildilar. Jinsiy tarbiya muhim masalalardan bo'lgani uchun Alloh taolo uni Qur'oni Karimda zikr qilgan. Doim bo'lgani kabi o'sha paytlarda ham bu nozik va o'ta hassos masalada odamlar ichida bo'lar bo'lmas gaplar chiqib turar edi. Jumladan, ahli kitob bo'lgan, madaniyat sohibi sanalgan yahudiylar ham turli deydiyolarni tarqatib turar edilar. Ular agar er xotinining oldiga orqa tarafidan turib yaqinlik qilsa, bolasi g'ilay tug'ilgan edilar. Alloh taolo yuqorida zikr etilgan oyatni nozil qilib, ularning gaplari botil ekanini bayon etdi. Qaysi tomondan bo'lsa ham ekin, bola bo'ladigan joyga bo'lsa bo'ldi. Bolaning qanday bo'lishiga yaqinlik qilish holati sabab bo'lmaydi. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا. رواه الخمسة. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dedilar: Agar birortangiz o'z ahliga yaqinlik qilishni iroda etgan paytida "Bismillah, Allohim, bizdan shaytonni chetda qilgin, shaytonni bizni rizqlantirgan narsangdan chetda qilgin" desa, albatta agar o'shandan ularga farzand beriladigan bo'lsa, unga shayton hech qachon zarar yetkaza olmaydi. Beshovlari rivoyat qildilar. Jufti hiloliga jinsiy yaqinlik qilayotgan kishi ushbu duoni o'qishi lozim. O'shanda shaytonning sharidan saqlangan bo'ladi. Mabodo o'sha yaqinlikdan oralarida farzand paydo bo'lsa, u bolaga hech qachon shayton zarar yetkaza olmaydi. عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والتعرية، فإن معكم من لا يفارقكم إلا عند الغائط وحين يفضي الرجل إلى أهله، فاستحيوهم وأكرموهم. رواه الترمذي. Ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dedilar: Yalang'och bo'lishdan saqlaninglar, chunki siz bilan qazoyi hojat va er kishi o'z ahliga qo'shilgan paytdan boshqa vaqtda hech ajralmaydiganlar bo'ladi. Bas ulardan hayo qilinglar va ularni ikrom etinglar. Termiziy va ularni. Bir rivoyatdagi faqat ikki holatdan boshqa paytda odamdan ajralmaydiganlar deb aytilayotgan narsalar farishtalardir. Mazkur ikki holatdan biri er kishi o'z ahliga borgan paytidir. Shuning uchun ham mo'min musulmonlar o'sha farishtalarning rioyasini qilib yurishlari kerak. Shariat ruxsat bermagan holatlarda farishtalarga ozor bo'lmasligi uchun avratlarini aslo ochmasliklari lozim. عن علي بن طلق رضي الله عنه قال:. أتى أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، الرجل منا يكون في الفلاة فتكون منه الرويحة ويكون في الماء قلة. فقال صلى الله عليه وسلم: إذا فسى أحدكم فليتوضأ، ولا تأتوا النساء في أعجازهن، فإن الله لا يستحيي من الحق. رواه الترمذي وأحمد. Ali ibn Tolq roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir a'robiy Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib: "Ya Rasululloh, bizdan bir kishi ochiq joyda bo'ladi, undan hid chiqadi, suv oz bo'ladi", dedi. Shunda u zot: "Qachon biringiz hid chiqarsa, tahorat qilsin. Ayollarning orqalariga yaqinlik qilmanglar. Albatta Alloh haqdan hayo qilmas", dedilar. Termiziy va Ahmad rivoyat qilganlar. A'robiylar sahro tabiatli bo'lganliklari uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan har qanday narsani, nima to'g'ri kelsa, tortinmasdan so'rayverar edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan doimo birga bo'ladigan sahobiylar ham a'robiylar kelib biror narsani so'rashsa edi, biz ham foydalanib qolar edik, deb turar edilar. Mana bir a'robiy kelib a'robiychasiga savol so'radi. Uning savoli hid chiqargan odam tahorat qilmay qo'yaversa bo'lavermaydimi, degan ma'noda edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hid chiqargan odam tahorat qilishi shart ekanini ta'kidlash bilan birga boshqa bir muhim masalani ham aytib o'tdilar. U ham bo'lsa ayol kishining orqasiga yaqinlik qilmaslik. Bu muhim masala. Buni erkak va ayol, har bir shaxs bilmog'i kerak. Chunki bu narsa halol haromga, gunohga tegishli masala. Bu uyat gap deb aytmay ketadigan masala emas. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mazkur gapni aytganlaridan keyin: "Albatta Alloh haqdan hayo qilmas", deb ilova qilib qo'ydilar. Xuddi shu ma'no bizning tilimizga "Shariatda sharm yo'q", deb tarjima qilingan. Halol harom, gunoh savobga bog'liq bo'lgani uchun oddiy holatlarda uyatli hisoblangan ba'zi gaplarni ham gapirishga to'g'ri kelishi shunday izohlanadi. ولأصحاب السنن: ملعون من أتى امرأته في دبرها. Sunan egalarining rivoyatida: kim ayolining orqasiga yaqinlik qilsa, mal'undir, deyilgan. Xotinining oldini qo'yib orqasiga yaqinlik qilish katta gunohdir. Unday odam Alloh taoloning la'natiga uchraydi, chunki bu shar'an harom qilingan ishdir. Shariatda harom qilingan ishni qilgan odam esa la'natga uchraydi, Allohning rahmatidan quviladi. Ko'p marta takrorlanganidek, shariatda harom, gunoh, man qilingan deyilgan narsalarning barchasi inson zoti uchun zararli bo'ladi. Jumladan, ayol kishining orqasiga yaqinlik qilish ham buzuq tabiat alomati bo'lishi bilan birga avvalo o'sha ishni qiluvchilarga katta zarar keltirishi turgan gap. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في الدبر. رواه الترمذي وأحمد. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Erkak yoki ayol kishining orqasiga yaqinlik qilgan kishiga Olloh nazar solmas", dedilar. Termiziy va Ahmad rivoyat qilganlar. Ushbu rivoyatda zikr qilingan ish eng munkar ishlardan ekani, uni insonlik tabiatidan chiqib ketgan mal'unlargina qilishi mumkinligi hammaga ma'lum va mashhur. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ما يلهو به الرجل المسلم باطل إلا رميه بقوسه. Va ta'dibahu farasahu va mulo'abatahu ahlahu fa innahunna minal haqqi. Ravohu Termiziy va Abu Davuda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: Musulmon kishining behuda ko'ngilxushlik qilishi botildir. Kamondan o'q otsa, otini o'rgatsa va ahli bilan o'ynashsa mustasno. Bu narsalar haqdandir. Termiziy va Abu Dovud rivoyat qilganlar. Kamondan o'q otish, merganlikka tayyorlanish vatan, dini diyonat mudofaasi uchun tayyorgarlik ko'rishdir. Demak, bu boradagi urinishlarning zamonaviy ko'rinishlarini ham behuda urinish deb bo'lmaydi. Otni o'rgatish ham, chavandozlikni mashq qilish ham o'zi va jamiyatiga foydasiga tayyorgarlik ko'rishdan iborat. Bu ma'nodagi urinishlar albatta behuda hisoblanmaydi. Xotini bilan ko'ngilxushlik qilish ham shu toifaga kiradi. Bu narsa halol, pok, oilaning inoqligi, oradagi muhabbatning bardavomligi shunga bog'liq. Jumladan, jinsiy yaqinlik ham ushbu doiradagi ishlarga kiradi. Va qoidadagi ishlarga anhu. كنا نعزل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبلغه ذلك فلم ينهنا. رواه الشيخان والترمذي. Jobir roziyallohu anhu dedi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrlarida azl qilar edik. Bu narsa u zotga yetganda bizni qaytarmaganlar. Ikki shayx va Termiziy rivoyat qildilar. Azl urug'likni bachadondan tashqariga to'kish haqidagi barcha dalillarni o'rgangan ulamolarimiz bu ishni faqat xotinni roziligi bilan qilish mumkin, chunki bu ayol kishining haqqidir, deganlar. Bu ish o'sha vaqtda bevaqt homila bo'lib qolishining oldini olish uchun qilinadigan ishlardandir. Ayni paytda u jinsiy aloqa odoblariga kiradigan ishlardan hisoblanadi. Shuning uchun ham muhaddislarimiz ushbu rivoyatni mana shu bobda keltiradilar. Bundan er-xotinning jinsiy aloqa bobida ham bir-birlarida haqlari borligi bilinib oladi. عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. رواه مسلم وأحمد. Abu Said roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dedilar: Qiyomat kuni Allohning nazdida martabasi eng yomon odam ayoliga yaqinlik qilib, ayoli unga yaqin bo'lganidan keyin sirini odamlarga yoyib yuradigan kishidir. Muslim va Ahmad rivoyat qilganlar. Er-xotinning orasidagi shariat ishi faqat ikkisining siri bo'lib qolishi kerak. Er ham, xotin ham jinsiy aloqa paytida bo'ladigan narsalarni boshqalarga aytmasligi lozim. Mazkur sirni boshqalarga aytib yurish beodoblik, sharmu hayosizlik va gunoh ish hisoblanadi. Jamiyatda fohisha gap so'z va ishlarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham quyida o'rganilgan rivoyatimizda bu ishni qiladigan kishi shaytonga o'xshatilmoqda. ولأصحاب السنن: إنما مثل ذلك مثل شيطانة لقيت شيطانا في السكة فقضى منها حاجته والناس ينظرون إليه. Sunan egalarining rivoyatida uning misoli urg'ochi shayton ko'chada erkak shaytonga duch kelib, odamlar qarab turganida undan, urg'ochi shaytondan hojatini qondirib olganga o'xshaydi, deyilgan. Er xotinlarning o'zlari oralaridagi jinsiy hayot haqida boshqalarga so'zlab yurishlari ana shunday sharmandali ish hisoblanadi. Shuning uchun mo'min musulmon erkak va ayol o'zaro jinsiy sirlarini hech kimga aytmaslari kerak. Oilaviy hayot, jinsiy munosabat odoblari haqida so'z ketar ekan, ushbu mavzuni ajralmas qismi bo'lgan g'usul masalasiga ham eslab o'tsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Bilganlarga takror, bilmaganlarga ilm ma'rifat bo'ladi. Inshaalloh.